Xolim yo'q. Kuch yo'q. Madorsizlik. Quvvat kamayib ketgan. Uyquchanlik bosadi. Ertalab turish yoqmaydi. Birdaniga harakat qilsam, hansirab qolish. Yoki bo'lmasam, bosh aylanishi. Assalomu alaykum. Ammo yaxshi yuribdimi? Xalqni orasidagi tibbiy masalalarga tibbiyotdan, isbotdan o'tgan javoblarni berib, birmuncha oddiy odamlarni hayotiy sog'liq sifatini yaxshilashga urinib kelmoqdaman. Bugungi ma'lumotimiz ham ayni damda sizlarga ma'qul keladi deb o'ylayman. Bularning barchasi xalqni orasida madorsizlik deb nomlanadi. Tibbiyotda esa уменьшение работоспособности, ya'ni ishchanlik qobiliyatini susayishi. Negizida nima yotadi? Bunaqa vaziyatda negizida deyarli jiddiy kasalliklar bo'lmaydi. Tuppa-tuzuk yurgandingiz, bir muncha sabablarga ko'ra sizda shunaqa vaziyat bo'lib qoladi. Albatta, bular uy sharoitida tabobat olami, ya'ni Ibn Sino bobomizning tavsiyalari va zamonaviy meditsina tavsiyalari bilan o'zingizga quvvat olishingiz mumkin. Bugun shular haqida sizlarga gapirib beraman. Eng asosiysi, xalq orasidagi bu madorsizlikka sabab bo'ladigan bu anemiya va umumiy immun tizimini susayishi. Bundan tashqari, moddalar almashuv, energiya almashuv jarayonini birmuncha susayishi. Shularning oqibatida insonda tanasida quvvati kamayib qoladi. Aksariyat 99% hollarda kam quvvat bo'lib yurgan insonlar qondagi gemoglobin miqdorini o'lchab ko'radigan bo'lsa, anemiya bo'ladi. Железодефицитная анемия, temir tanqislik anemiyasi. Qondagi gemoglobin miqdorini kamayib ketishi ham insonni tanasini kislorod tanqisligiga, kislorodni golodaniyaga uchratadi. Natijada butun tanada moddalar almashuv jarayoni, xususan energiya manbaini ham almashuvi kamayib ketadi. Demak, biz davolashga e'tibor bergan paytimizda birinchi navbatda qonni normal holatga keltirib olishimiz kerak. Xususan qonni tarkibi, ayniqsa gemoglobin va qonni o'zini aylanishi, qonni suyultirish. Qon quyulib ketsa yoki qon suyulib ketsa ham, tarkibidagi shakkilli moddalar kamayib ketsa ham odam quvvatsiz bo'lib qoladi. Gemoglobin insonning barcha tanasidagi to'qima hujayralariga qon orqali kislorod olib borib beradi. Kislorod bilan barcha hujayralar nafas oladi. Nafas olib, keyin ular ishlay boshlaydi. Demak, mushak hujayralari bo'ladimi, miya hujayralari bo'ladimi, kislorod tanqisligiga uchraydigan bo'lsa, odamda charchoqlik, holsizlik, quvvatsizlik namoyon bo'la boshlaydi. Madorsizlikka olib keladigan nima omili, nima sabablar bor? Birinchi sababi, har bir odamda individual o'zida qandaydir surunkali kasalligi bo'lsa va u jiddiyroq tusga olib borayotgan bo'lsa. Aytaylik, oshqozon ichak tizimi kasalliklaridan yara kasalliklari bor bo'ladigan bo'lsa, yashirin ravishda yarasidan ichkarida qon ketib yuradigan bo'lsa yoki gemorroy kasalligi bo'ladigan bo'lsa, yashirin ravishda qon ketib yuradigan bo'lsa, bu bemorda ikkilamchi ravishda anemiya yuzaga keladi. Anemiyani belgisi madorsizlik bilan namoyon bo'ladi. Shunday ekan, davolashda ham eng asosiysi birlamchi kasallikni, surunkali kasallikni bartaraf qilishga harakat qilinadi. Ana undan keyin bugun men aytgan odam tanasiga mador beradigan dori-darmon choralarini ko'rsangiz bo'ladi. Ikkinchi vaziyat ovqatlanish ratsioni. Turli xil sabablarga ko'ra, moddiy yoki ijtimoiy sabablarga ko'ra, inson vaqtida normal baquvvat ovqatlarni yeb iste'mol qila olmasa yoki har doim baquvvat bir xillikda ovqatlanib yursa, turli xil sabzavotlar, turli xil mevalar, turli xil oqsil moddalarini kam iste'mol qiladigan bo'lsa, buni oqibatida ham madorsizlik yuzaga keladi. Keyingi sabab, yaqindagina qandaydir og'ir kasallikdan turgan bo'lsa. Masalan, aytaylik, boshqa bir tana a'zosida yaqindagina qandaydir operatsiya bo'ldi yoki bo'lmasam boshidan
qandaydir og'ir vaziyatli kunlar, nevroz holatlarini o'tkazdi. Bu ham madorsizlikka olib keladi. Bundan tashqari ekologiya muhit, ayniqsa Xorazm va Qoraqalpog'iston hududida yashaydigan fuqarolar organizmiga doimiy ekologik zararlar yetkazib berilib turiladi. Bular oqibatida tanada vitamin minerallar, vitamin moddalari kamayib ketadi. Masalan, suvdagi sho'rlik yoki bo'lmasam doimiy quruq issiq harorat. Bu ham odam organizmidagi madorni olib qo'yadi. Bundan tashqari barchaga tanish bo'lgan holat ilikni kamayishi qishdan bahorga o'tayotgan payti. Suyak ko'magida yangi eritrotsit hujayralarini, yangi qon hujayralarini ishlab chiqarish birmuncha susayadi. Mana shuni oqibatida madorsizlik kelib chiqadi. Ilik kamayadi. Bunga sabab qishda vitamin minerallarga boy bo'lgan mahsulotlar bo'lmaydi. Svejiy-svejiy salatlar, svejiy ko'katlar, svejiy mevalar qimmatligi bois odam bir muncha o'zidan mana shu mahsulotlarni chegaralab qo'yadi. Natijada esa bahor boshlanishi bilan holsizlik yuzaga chiqadi. Chunki organizmdagi barcha zaxira moddalarni qishda tana sarflab bo'lgandi. Natijada madorsizlik bahorga kelib boshlanadi. Keyingi vaziyat ko'pgina ayollarimizga tanish holatlar. Ular uglevodga boy bo'lgan mahsulotlarni ovqatlanadi. Ya'ni ko'katlardan ko'ra yoki boshqa turli xil sabzavotli ovqatlarni yegandan ko'ra bitta nonni ashir-ushir qilib tamatga botirib yegisi keladi. Yoki bo'lmasam bulichka, pirojniy. Xullas, un non mahsulotlarini ko'proq iste'mol qilib qornini to'yg'azib yuradi. Negaki agar shu mahsulotlarni yemaydigan bo'lsa, ular doim ochlik hissini his qilib yuradi. Ana shuning uchun ham bular baquvvat nig'iz to'yish uchun ko'proq non mahsulotlarini iste'mol qiladi. Buni natijasida esa qonga kerakli bo'lgan minerallar boshqa bir mahsulotlardan kemay qo'yadi. Oqibatda madorsizlik. Keyingi sabab qattiq charchoq, to'yib uxlamaslik. Turli xil vaziyatlar, turli xil ishlar sabab qilib inson o'z vaqtida dam ololmaydi. Masalan, internet sabab yoki bo'lmasam qandaydir tungi navbatchiliklar yoki uzoq yo'lga otlanib ishlaydigan shoferlar. Bularda ham muntazam ravishda anemiya yoki madorsizlik bo'lib turadi. Negaki, inson vaqtida uxlaydigan paytlarida ular ishlab yuradi. Keyingi sabab tamaki va ichkilik mahsulotlari. Ichkilik va tamaki mahsulotlari har doim qondagi gemoglobinni parchalab yo'qotib yuboradi. Natijada mana shu insonda doim quvvatsizlik va madorsizlik bo'lib yuraveradi. Keyingi sabab ovqatlanish paytida achchiq ko'k choy yoki qora choylarni haddan tashqari iste'mol qilish. Ko'pchilik vaziyatlarda aytib yuradi, umuman ovqat bilan iste'mol qilmaslik kerak, ovqatdan keyin u bu. Hamma narsani o'zini normasi bor. Hattoki agar siz suvni bo'kib ichadigan bo'lsangiz, odam organizmi suvdan zaharlanib qolishi mumkin. Shunday ekan, ovqatlanish paytida choyni iste'mol qilishni hech kim kategorik jihatdan zapret qila olmaydi. Ichma deb ayta olmaydi, isbotlab ham bera olmaydi. Aksincha, ovqat bilan biroz miqdorda, aytaylik, 1-2 piyola, unda ham yengil damlangan ko'k choy yoki qora choy achchiq bo'lmagan holda ichilishi ovqatdagi zaharli moddalarni parchalab antioksidantlik xususiyati bilan sizga yordam beradi. Lekin shunday ayol, shunday erkaklar borki, achchiq-achchiq qilib ovqatdan keyin yoki ovqat paytida ko'k choy bo'ladimi, qora choy bo'ladimi, bosib-bosib ichadi. Buni natijasida boyagi antioksidantlik xususiyati, ya'ni zaharli moddalarni parchalaydigan xususiyati endi kerakli moddalarni ham parchalab yuboradi. Oqibatda siz ovqat iste'mol qilasizu, uni miqdori bor ichidagi tarkibiy vitamin minerallar sifati pasayib ketadi. Sabab achchiq choylar. Buni ham qattiq quloqingizga zirak qilib maslahatni olib oling. Shunday ekan, tashxis qo'yishga deyarli jiddiy tekshiruvlar yoki qimmat ovoragarchiliklar yo'q.
Madorsizlikni yuqorida aytib o'tgan sabablari bo'lsa, siz bartaraf qilasiz. Yo'q, men tekshirinib ko'raman deydigan bo'lsangiz, qondagi gemoglobin miqdorini tekshirtirib ko'rsangiz bo'ladi. Qondagi gemoglobin miqdori kamida 110 gram na litr. Ya'ni tana vazningizda aylanib yuradigan har bir litr qoningizda ichida 100 mg gemoglobin bo'lishi kerak. Eng kam ko'rsatkich, normal ko'rsatkich 110 mg hisoblanadi har bir litrga. Mana shundan tushib ketadigan bo'lsa, demak sizda haqiqatdan chin anemiya boshlanib ketgan. Xalq orasida qonim 3, 2, 8, 10 deb yuradigan bular oldingi eski ko'rsatkichlar. Hozirda hamma anemiyani o'lchagich normal hisoblanishi bu gram na litrda aytiladi tibbiyotda. Har bir litrga gram hisoblanadi, nisbat olinadi. Ana endi sizlar kutgan vaziyat, azizlar, uy sharoitida quvvatni oshirib beradigan, kamqonlikni joyiga tushiradigan tabiiy va meditsinadagi dori-darmonlar bilan davolash choralarini aytib berishni boshladim. Birinchi navbatda inson o'ziga quvvat berishi uchun eng avvalo qondagi gemoglobinini yaxshilab olish kerak. Nega gemoglobin kerakligini video lavhani boshida aytib o'tdim. Demak, qonda eritrotsit degan qon tanachalari bor. Mana bunaqa yumaloq shaklda bo'ladi mana. Ko'rdingizmi? Qon tomirlarining ichida ko'p, juda ko'p mana shunaqa qilib oqib yuradi. Bularning asosiy vazifasi xuddi transport KAMAZga o'xshaydi. Bularning ichida gemoglobin joylashadi. Kanalimizda chuqurroq gemoglobinga qaratilgan ma'lumotimiz bor, ko'rib olishingiz mumkin. Ana endi biz qabul qiladigan dori-darmonlarimiz ham birinchi navbatda mana shu gemoglobinni hosil qiladigan barcha kerakli mahsulotlarni qabul qilishdan boshlanadi. Masalan, mana bu eritrotsitni ichida doim 4tadan 5tadan gemoglobin bo'ladi. Gemoglobinning vazifasi nafas oldik, kislorodni formulasi, molekulasi nafas yo'llarimizga tushdi. Mana qondagi eritrotsitga borib yopishadi. Yopishtirishda bunda gemoglobin vazifa bevosita mana shu kislorodni o'ziga biriktirib oladi. Qarang, endi biz gemoglobinni ko'paytirmoqchimiz. Mana bu tanachani ichidagi gemoglobin agar ko'p bo'lsa, ko'p kislorod yopishadi. Nafas har bir hujayrada yaxshi olinsa, quvvat oshishni boshlaydi. Shunday ekan, gemoglobin o'zi so'zi gem degani mana bu temir moddasiga aytiladi. Qizil bilan belgilab qo'yibman. Ushlag'ichi temir bunga o'ziga kislorodni yopishtirib turadi. Globulin esa oqsil. Oqsil protein, oqsil. Endi mana shu ikkalasi bir-biri bilan mujassam bo'lishi uchun ular orasida mikromoddalar bo'ladi. Fosfor, kalsiy, kaliy, har xil magniy. Tushundingizmi? Mana shu gemoglobinni qanchalik biz xomashyosini organizmga kiritib beradigan bo'lsak, organizmni o'zi bunaqa gemoglobindan juda ham ko'pini hosil qiladi. Natijasida kislorod tanaga kerakligicha kirib, barcha hujayralarimiz nafas olishni boshlaydi. Shunday ekan, ayni mana shu gemoglobinni ko'taradigan dorivor va tabiiy vositalarni aytib berishni boshladim. Gemoglobinni gem, ya'ni temirini oshirish uchun dorilardan ferrum preparat dorilari. Qanday nomdan chiqishidan qat'iy nazar, ferrum temir dorisini tabletka yoki ukol shakli bo'ladi. Tabletka shakli oshqozon ichak tizimida muammosi yo'qlarga yaxshi foyda beradi. Oshqozon ichak tizimida qizarish, yara, gastritlari borlar ukol shaklini oladi. Hozirda men sizlarga berayotgan maslahatlar voyaga yetgan odamlar uchun, ayolu qizlar uchun hamda qariyalar uchun, yosh kattalar uchun xullas. Bolalar va homiladorlar uchun alohida madorsizlikni yaxshilashga, qonni ko'paytirishga lavha chiqarib beraman. Qabul qilishdan oldin qo'llanmasini o'qib yoki oilaviy vrachingiz bilan bir maslahatlashib yuboring. Negaki, uy sharoitida davolanish choralarini men aytib bersam, ko'pchilik qora qarg'alarga bu g'ibat qilishi uchun qo'l kelyapti. Ya'ni uy sharoitida davolanish mumkin emas, u bu bizga klient bo'lib kelish kerak, oddiy xalqqa pulini olishimiz kerak deyapti. Baloni beshtasini yebdi ular. Shunday ekan, uy sharoitida bemalol oilaviy vrachingiz bilan men aytgan choralarni bir maslahatlashib olib, qog'oz ruchkaga yozib oling, qabul qilaverasiz. Demak, tabletka shaklida kuniga bir mahaldan
Ferrum tabletka to'q qoringa yoki ovqat payti bir donadan kamida 2 oy ichiladi, ko'pi bilan 3 oy. Shundagina qondagi temir moddasi oshadi. Ana endi buni ukol shaklida 100 mg'likda 2 ml'da ukol chiqadi, ferrum ukoli. Haftasiga 1 yoki 2 marotaba dumba mushagiga chuqur ukol qilib olinsa, bu ham maqsadga muvofiq hisoblanadi. Uni ham instruksiyasini o'qib, oilaviy vrachingiz bilan bir maslahatlashib o'ring. Ko'pi bilan ferrum ukolini 1 oy ichida 10 ta olish yaxshi, kamida 5 ta olish normal hisoblanadi. Agar ukol dori tabletkalarga ishtiyoq yo'qlar, tabiiy ravishda temirni ko'paytiraman deganlar orangizda bor bo'ladigan bo'lsa, quyidagi mahsulotlarda temir moddasi yuqori darajada bo'ladi. Mol tili, mol jigari, quyon go'shti, bedana go'shti, tovuqni yuragi, tovuqni jigari birgalikda qandaydir dimlanib yoki qovurilib iste'mol qilinadigan bo'lsa, ayni muddao bozorda juda ham ko'p arzon mashhur tovuq ichki a'zolarini iloji boricha ko'p iste'mol qilishingiz kerak. Har xil masalliqlar, har xil ovqatlarni birgalikda aralashtirib tayyorlab qabul qilsangiz, temir moddasi juda ham ichida ko'p mana shu tovuq jigari va yuragida. Mevalardan xohlaganini olib, iloji boricha ko'p meva iste'mol qilib yuring. Ko'katlardan xohlaganingizcha har kuni ko'kat bo'lish kerak stolingiz ustida. Har kuni bitta qanaqadir meva iste'mol qilishingiz kerak. Mastavasi chiqib ketgan, har kun televizorda aytiladigan ma'lumotlarni men takrorlashim shartmasa, sabzi sharbati, olma sharbati, pomidor sharbati, unaqa tabiiy natural sharbatlarni kamida haftada 100-200 ml ichib turishni menimcha bilasiz. Anor sharbati, bularni aytib o'tirishga hojat yo'q, chunki sizlarning deyarli tibbiy savodxonligingiz endi oshib ketgan. Chunki kanalimizda 1 yildan beri obuna bo'lib kelayotgan bo'lsangiz, turli xil ma'lumotlar yetkazib berilib kelmoqda. Endi hozirgi temir moddalarini dori shakli bo'ladimi, tabiiy shakli bo'ladimi, organizmga so'rilishi uchun, hazm bo'lishi uchun barchasi bizga katalizator sifatida vitamin kerak, ikkita turdagi. Birinchisi vitamin B12, ikkinchisi vitamin C. Askorbinova kislota va tiankobalamin ikkinchi nomi bulari. Qanday qilib qabul qilish kerak? Ukol shaklida, xohlasangiz kapelnitsa, xohlasangiz dumba mushagiga. Kapelnitsa shaklida qanday qabul qilinadi deb qiziqayotgan bo'lsangiz orangizda, alohida mana shu vitaminlarni qon tomirga kapelnitsa osmoqul qilib qanday urilish kerakligi haqida videolavha berganman. O'sha kapelnitsadan oyiga 5 ta yoki kamida 3 ta olishingizga to'g'ri keladi. Ana shundagida qonga mana bu qabul qilayotgan temir moddalari tushib borib so'riladi. Tushundingizmi? Organizmga so'rilishi uchun vitamin B12 va vitamin C kerak. Hozir ham ozgina eslatib o'tishim mumkin. O'rta hisobdan voyaga yetgan 70 kg'dan 90 kg'gacha bo'lgan vazndagi ayol va erkaklar kuniga bir mahal 2 ml vitamin C plus ichiga yarim milli litrda yarim milli vitamin B12 ni aralashtirib dumba mushagiga ukol qilasiz. Jami 5 ta yetadi shu. Bir oy ichida 5 ta olsangiz, vo. Ikkinchi oy yana 5 ta oling. Shu bilan 6 oyga bu vitaminlar sizga lechenyasi tugaydi. Kapelnitsa shaklida oladigan bo'lsangiz, boyagi roligimizni ko'rib olishingizga to'g'ri keladi. Shu o'rinda 1-2 chala savodlar vitamin B12 ni tomirga mumkin emas deydi. O'qimaganlar, hattoki instruksiyasida, qadog'ida, korobkasida sterilni, внутримышно, внутрикожно, подкожно, внутривенно, внутрилюмбально yozib qo'yibdi. O'qib ko'ringlar. O'qimasdan doktor Ischanov xatosini qidirishga shoshavermanglar. Keyingi o'rinda vitamin minerallarni birgalikda qabul qilishimiz kerak. Mana bu gemoglobin bir-biriga qo'shilish uchun mikromoddalar kerak. Bunga aptekaga borib, eng arzon
vitamini s mineralami yoki polivitamini. Ana shunaqa tabletkadan so'rang, kuniga bir mahal to'q qoringa ovqatdan keyin bir donadan iching, 30 kun yetadi 6 oyga. Dorilarni bitta varaqqa yozib olsangiz, shunaqa ajoyib hozir lechenya hosil bo'ladi. Videoni pauzaga qo'yib, bemalol kerakli joyini orqaga qaytarib ko'rishingiz mumkin. Endi temir bor, mikromoddalar bor, bir-biriga ulagichlar bor. Bizga endi gemoglobinni, globulini, oqsilni kerak. Oqsilni ham ikkita shakli bor. Tabiiy ovqat bilan olinadigan, ikkinchisi dori ukol. Bunga birinchi navbatda tabiiy ravishda oqsilga boy bo'lgan mahsulotlar, barcha turdagi parrandalari tuxumi qaynatilgan shaklda, barcha turdagi boshoqli o'simliklardan ovqat, ayniqsa bobovilar, ya'ni mosh, moshkichiri, loviya. Mana shu mahsulotlardan ovqat ratsioningizga kiritasiz. Ko'proq dvoynoy dozada 2 oy davomida bu dorilarni qabul qilib yurganingizda oqsil moddalarini ovqat bilan ko'proq iste'mol qilishingiz kerak. Orangizda savol beruvchilar bor. Tovuq tuxumini yoki bedana tuxumini och qoringa otsam bo'ladimi homilagicha? Bo'ladi, agar qayt qilgingiz kelmasa, ko'tara olsangiz, hazm qila olsangiz, o'ng'arqani o'g'li bo'lsin deydi, bosavering. Bu ham foydali. Shaxsan men o'zim ham mana shunaqa tovuq tuxumlarini, bedana tuxumlarini otib kala bo'lgan bo'laman. Bola emasman, endi kishi bo'lib ketdi endi. Oqsilli butun jahon bir-biri bilan fikr almashgan paytida protein deb nom qo'yadi. Oranizda erkaklar, ayniqsa sizlar kasalchilikdan turganingizdan keyin intensiv ravishda qattadir stroykada ishlab yuribsiz, qattadir og'ir mehnatda yuribsiz, bemalol sport oziqasi bo'lmuş kashas proteinni olib iste'mol qilib tursangiz bo'ladi. Normada hech qanaqa zarar yo'q. Bu tayyor tabiiy oqsil. Shaxsan men o'zim ham qonni ko'paytirish uchun 6 oydan 1-2 marotaba 1 kilogram, 2 kilogramlik paketchalarini iste'mol qilib turaman. Shart emas trenirovka qilish. Prosto organizmga quvvat berib turish uchun qondagi boyagi gemoglobinni oqsil degan joyini yaxshilash uchun, qonni ko'paytirish uchun bizga oqsil kerak. Faqat temir moddasi, temir moddasi deb yurib yoki temir moddasini sizga yozib beraverganda foydasi yo'q. Yonida oqsili bo'lish kerak va men aytayotgan barcha mikroelementlari bo'lish kerak. Ayollar ham bemalol iste'mol qilsangiz bo'ladi. Ayollarga protein ko'pincha protein для кормлящих мам. Смесь каша для кормлящих мам. Emizikli onalar uchun maxsus paketchalarda ichida oqsili ko'p bo'lgan kasha semes kukullari bor. Shulardan kuniga 100 ml oddiy sutga, iliq sutga 1-2 osh qoshiq to'ldirib aralashtirib, panqillatib yuring to'q qoringa. Erkaklar oqsilli paketcha shaklida qon ko'paytirish uchun temir bilan oqsilni bir-biriga ulab gemoglobin hosil qilish uchun kukunli proteinni olib sport magazindan kuniga 1-2 mahal 1-2 osh qoshiqdan to'q qoringa sut yoki qandaydir sharbatga iliq shaklda aralashtirib bang'illatib 1 oy 2 oy iste'mol qilib yuring. Rezultat vo' bo'ladi. Yer yong'oq, yong'oq, mayiz, bunaqa danak, bunaqa narsalarni men sizga aytib o'tirishim shart emas. Tvorog, sut mahsulotlari, pishloq, oqsil ichida ko'p qatiq bularni mendan ham yaxshi bilasiz. Ertalab yosh kattalar oddiy guruch yoki guruchni maydalangan turini 2 osh qoshig'ini suvda qaynatib, yumshatib osh qiling. Osh deganda plov emas, oddiy shir guruchga o'xshadi, lekin sut solmaysiz. Faqat suvga qaynating. Kashaобразный, kasha sifat bo'tqaday bo'lsin. Pishayotgan paytida, guruch pishayotgan paytida ichiga bitta bog' ukrop yoki petrushkani mayda-mayda qilib to'g'rab aralashtirib oling. Tayyor bo'lganida bu yarim kosa yoki bir kosa bo'lib qoladi-ku, to'g'rimi? Bitta tarelkaga yaxshilab solingdi, yoyib solasiz-ku. Ustidan keyin yonida mana shu kashani tayyorlayotgan paytingizda tavada
Ozgina sho'rtayroq qilib, mayda-mayda qilib, kichkina barmog'ingizdek to'rt tugun yupqa qilib, ajoyib qilib mol go'shtini qovurvoring. Qovurvoringda tayyor mana shu pishgan ko'katli guruch kashasiga ustiga shu qovurilgan go'shtni solingda bir qator uni aralashtirib yuborsangiz, yog'ini guruch shimdirib oladi. Organizmingizga, oshqozonga zarar bermaydi. Mana shuni o'zini bang'illatib, ovqatlanib, qorningizni ertalab. Bir oy davomida iloji boricha xuddi shunaqa ertalabki ovqatingiz ana shu mahsulotlardan boshlansin. Yonida ichadigan choyingiz iloji boricha kamroq ko'k choyi zavarkasini solib, 200 mililitrlik stakanda ikkita kusok limonni ichiga solib, bir qoshiq choy qoshiqda asalni aralashtirib, ana shu asal limon ko'k choy sharbatidan birgalikda iste'mol qilib foydalansangiz maqsadga muvofiq hisoblanadi. Tarkibida vitamin C hamda vitamin B12 bor. Mana bu yeyotganingiz oqsillar, temir moddasi chiroyli qilib organizmingizga so'riladi. Yosh kattalar haftada bir marotaba bilqillatib ikkita bedanani, tozalangan bedana parrandasini sotadi-ku hozir hamma joyda qimmat emas. Bilqillatib maydalab ketgunicha 4 soat kamida ko'pi bilan 6 soat boshqa bir sabzavotlar bilan aralashtirib ko'za sho'rva. Tunchaga o'xshash, ko'zaga o'xshash kichkina idishlar bor. Buni qanday qilib tayyorlanishini mendan yaxshi bilasiz. Haftasiga bir marotaba ichiga bedananı, go'shtini solib, ko'za sho'rva iste'mol qiling 2 oy davomida. Shunaqa quvvatingizga quvvat qo'shadi. Namatak damlamasi, ismaloqli ovqatlar, ismaloqli har xil mahsulotlarni tayyorlab yeyishlari mendan yaxshi bilasiz. Dorilardan ham aytaman, tibbiy dorilar, ukol hamda tabletkalar. Bularni qabul qilishdan oldin chinakamiga bir yaxshi yaqin vrachingiz bilan maslahatlashib oling. Chunki hozirda ko'pgina qora qarg'alar o'zlariga klient ko'paytirish uchun va o'zlarini o'zim bilganim xon ko'lanka maydon deb hisoblaydiganlari bor. Ularni endi o'zgartirib bo'lmaydi. Negaki, bitta vrachchi aytgan maslahatini ikkinchisi yomonlaydigan mana shunaqa vrachlar ko'p. Judayam ko'p. Ha bo'lmaydi, bu bo'lmaydi. Manikini man zo'rman deydiganlari bordi. Mani stajim ko'p, 30 yillik stajim bor deb yuradiganlar. O'zingizga chin do'st bo'lgan shifokor vrach bilan mana shu dorini yetdi menga. Shuni bir qo'llashlarini birgalikda maslahat qilib desangiz, haqiqatni aytib beradi. Masalan, birinchi quvvat beradigan tibbiyotda ukol dorilarni aytib berishni boshladim. Bulardan birinchisi Elkar. Elkarni sirupi ham bor, ukoli ham bor. Ichida tarkibida L-karnitin deb aytiladi. Energiya manbai bo'lib beradi va energiya almashuv jarayonini yaxshilab beradi. Bu ukol yoki sirupini olib, instruksiyani o'qib, oilaviy vrachingiz bilan maslahatlashib qabul qilsangiz, quyidagi vaziyatlarda foyda beradi. Psixoemotsional hamda jismoniy nagruzkalarga tushgan bemorlarga, quvvatsizlik qiynayotgan, madorsiz bo'lib yurgan bemorlarga, 3 yoshdan tepasiga, haqiqatdan, tibbiyotdan, isbotdan o'tgan Elkarri Google'da isbotdan o'tganmi yoki o'tmaganmi bilish uchun Vidal saytiga kirib yoki Erles Rossiyani tan olingan dorilar reyestr saytiga kirib yozib qidiradigan bo'lsangiz, o'sha bazadan chiqadi. Men aytgan barcha dorilar tibbiyotdan, isbotdan o'tib, Rossiya va Yevroaziya bazasiga kiritilgan saytlardan chiqadi. Keyingi moddalar almashuv energiya balansini yaxshilab beradigan, metabolik jarayonni oshirib beradigan dori Ekdisten tabletkasi. O'zbekistonda bor Ekdisten tabletkasi har xil shakllarda chiqadi qadoqlarda. Eng arzonini olingda, instruksiyani o'qib ko'rib, kubi bilan kuniga 2 mahal to'q yoki och qoringa til tagida shimiladi. Ekdisten dorisi ham reyestrga isbotdan o'tgan dorilar ro'yxatiga kiritilgan. Ekdisten dorisi ham madorsizlikda, quvvat berishda, moddalar almashuvini yaxshilab, energiya bo'lishda yordam beradigan tabiiy tibbiy dori hisoblanadi. O'tdan olingan meditsina tabletkasi. Keyingi dori ukol shaklida tomirdan olinadigan. O'tgan safargi kapelnitsani ko'rib olsangiz, ma'lumotni men aytgan esingizga tushadi. Kokarbakseloza moddalar almashuvini organizmga
energiya berish maqsadida hujayralar aro moddalar almashuv jarayonini yaxshilab berish evaziga sizga kuchingizga kuch, madoringizga mador beradi. Buni ham hisobga olib qo'ying. Azizlar, har bir dori darmonni qo'llashdan oldin oilaviy vrachingiz bilan dozalarni hisoblab, sirasi qabul qilish vaziyatlarini, usullarini yanada aniqlashtirib yuboring. Menga ham gap kelib o'tirmasin, shundoq ham qora qarg'alar osmonimizda uchib yuribdi qarrilab. Meditsinani biznes qilib o'rganlar. Shuhrinda sizlarda savol tug'iladi. Vitamin mahsulotlarini 40 dan o'tib yoki 50 yoshdan o'tgan ayollar, erkaklar iste'mol qilsa rak o'sib ketmaydimi? Unaqa bunaqa deb. Aynan shu savolingizga men tez orada onkolog mutaxassisini kanalimizda javob berdirtiraman onkologga. Lekin u javob eshitishingizdan oldin ham meni o'zimga javobim hamda onkolog professorlaridan aynan shu narsaga utashnit qilib Rossiyada so'rab bilib, ustida ish jarayonini o'zini ustida birga ishlab aniqlangan javob. Agar sizda onkologik kasallik geningizda, irsingizda, xromosomangizda bo'ladigan bo'lsangiz, har qanday chora-tadbirlarni qilishingizdan qat'iy nazar, u programmalashtirilgan ravishda baribir o'sadi. Lekin vitamin mahsulotlarini, xususan bugungi aytilgan dori preparatlarini qabul qilish hech qanday onkologik yoki o'sma kasalliklarini paydo bo'lishiga sabab bo'lmaydi, agar sizda oldindan bo'lmagan bo'lsa. Oldindan bo'lgan bo'lsa, onkolog mutaxassisingiz bilan maslahatlashib yuborasiz. Lekin inson organizmi onkologik kasalliklarni asoratini yengishi uchun ham vitaminlarga muhtojligini his qiladi. Vitamin mineral moddalarsiz immunitet shakllanmaydi. Immunitetingiz qanchalik past bo'lib ketaversa, boshqa bir kasalliklar sizni yengib qo'yadi. Tushundingizmi? U sarsata, u o'qimagan tupoy vrachlarni aytadigan gap 50 yoshdan keyin vitamin mumkin emas deb. Nima? 50 yoshdan organizm emasmi? Ular ham baloni 25 tasini yebdi. Keyingi aytiladigan kapelnitsa shaklida amino tarkibidagi barcha aminokislotalar bor bo'lgan mahsulot, ya'ni oqsilli turli xil shakllarini o'zida saqlovchi kapelnitsa parenteral oziqlantirish og'ir ukoliga kiradi. Shuning uchun buni haftasiga bir marotaba qo'l venasidan yoki kateter bilan olinadi. Buni endi shifoxona yoki poliklinikaga borib olsangiz bo'ladi. Buni amino so'zi bilan aytiladi. Masalan, aminosol, aminoplazmol, aminoplazmol gepa, infizol, xuddi mana shu aytilgan nomlarga o'xshash tarkibini aminokislotalar deb yozilgan bo'ladi. Eng arzonini olib, haftasiga bir marotaba, ko'pi bilan 3 ta, kamida 2 ta olib tursangiz, har 6 oydan sizga energiya bo'lib beradi. Juda ham yaxshi foydasi, ayniqsa yosh kattalar uchun. Agar siz musofirda yurgan bo'lsangiz, uzoqroqlarda kapelnitsa qiladigan odam yo'q. Buning uchun sport mahsulotlarining ichida amino tabletka shaklida chiqadi. Agar uni sifatli originalni oladigan bo'lsangiz, hech qanaqa zarar yo'q. Kuniga 1-2 mahal to'q qoringa bir tabletkadan iste'mol qilib tursangiz, uni ham tarkibida boyagi infizol, aktavegin yoki aminoplazmollarning tarkibida nima aminokislotalar bo'lsa, bu tabletkaning ichida xuddi shu mineral moddalar bor. Shunday ekan, qo'rqmasdan bemalol 1-2 oy davomida bunaqa dorilarni siz mador olish uchun quvvatsizlik paytlarida qabul qilsangiz va qon kamlikni yengishda birgalikda iste'mol qilsangiz, voh ta'sir qiladi. Tushundingizmi? Mayli, kapelnitsani yana eslatib o'tay. Haftasiga 1-2 marotaba har 3 kun o'tib 200 ml 5%lik glyukoza, dekstroza suyuqligiga kapelnitsa tayyorlash uchun ichiga 4 ml vitamin C, ya'ni askorbinka qo'shing, bitta ampula kokarboksiloza aralashtiring. Aralashtirganda o'sha kapelnitsani tepa qismidan kapelnitsadagi ichidagi suyuqlikni tortib aralashtiring. Oddiy. Ikkalasi tayyor bo'lganidan keyin qo'l venasidan o'rta hisobdan kamida yarim soat, ko'pi bilan 1 soatda tomchilatib qo'yib, osmon ko'li oling. Lekin menga qara qarg'alar jirillab yurmasligi uchun oilaviy vrachingiz bilan
bu kapelnitsani maslahatlashib yuboring deb aytaman. Shunday ekan, kapelnitsani olganingizdan keyin, tugagandan keyin mushak orasiga, dumba mushagingizga 1 ml vitamin B12 olsangiz, bu sizda jeliza defitsit anemiya yoki vitamin B12 defitsit anemiyani yaxshilab berishga juda ham qo'l keladi. Demak, haftasiga 2 ta kapelnitsadan 1 oyda 4 ta kapelnitsa, 2 oyda maksimum 8 ta osmoqul sizni quvvatingizga quvvat qo'shadi. Yuqorida aytib o'tgan kerakli mahsulotlarni birgalikda qabul qilishingiz kerak. Mana endi azizlar, o'zimga, o'zim oila a'zolarimga quvvatni berish uchun tibbiy tomonlama aytiladigan barcha maslahatlarimni sizlarni ham o'zimga yaqin qilib mana shu videorolikda ma'lumotlarni yetkazib berdim. Kim qanday xulosa chiqardi? Kimda qanday mana shu masalaga, mana shu mavzuga savollar bor? Hammasini kommentariyaga yozib yuboring. Videoga like bosib, kommentariyaga shirin so'zlarni aytib, meni qo'llab-quvvatlab turgan barcha obunachilarga alohida o'zimni minnatdorchiligimni, rahmatimni bildiraman. Abdushi bratlar, mana shu ma'lumotlar mujiklar uchun, ya'ni hayotdagi odamlarni chotki dodalari uchun, yaxshilar uchun yetkazib berilmoqda. Orangizda yaxshilar ko'pligiga ishonaman. Sizlar bilan doktor Ishchanov. Hayotingizda tibbiy sifat yaxshilanib, ozgina bo'lsa ham sog'lig'ingizga sog'liq qo'shib, umringiz tengdoshlaringizga qaraganda bir muncha uzayishi uchun yetkazib berilgan ma'lumotlar edi. Omon bo'ling.